بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته من بقول أستاذ مز مرحوم شيخ محمد صادق محمد يوسف حضرت لرنين إسلام تاريخة آيت كتاب لرن تقديماتنا أتكز يبمز الله تعالى أستاذنا dunyo hayotida qilgan barcha solih amallarini, xususan yozgan ta'lifotlarini oxiratlarga zaxira qilsin. Mu'min musulmonlarni ustozimizni qoldirgan meroslaridan to qiyomatgacha manfaatlanishini Allohni o'zi muvaffaq qilsin. Azizlar, Islom tarixi kitobi haqiqatda varaqlab qaralsa, ustozimizni asarlarini ichidagi shoh asarlar deb sanalsa bo'ladigan asarlarning biri desak bo'laveradi. Alloh rahmat qilsin hazratni bir seyshanba kungi darslarimizdan birida domlasiz qoling dedilar, keyin qoldim. Shunda gapirgan gaplarini men bir zikr xotira sifatida eslatib o'tmoqchiman. Islom tarixi haqida bir kitob qilganmiz. Shu kitobni bir sizga yuborsam, ko'rib bering, ko'ring. Ko'rganingizdan keyin mulohazalaringizni aytasiz deb u kitob ustida anchagina gaplashdik. Shundan keyin o'sha kuni fleshkamga yozib olib kelib o'yda o'qib faqatgina mandagi holat shu bo'ldiki, ustozni mavzularini tanlashlaridagi, munosabat voqealarga munosabatlaridagi, qolaversa ifodani qisqa va lo'ndayu juda ham purma'noligiga qoyil va tasannolar aytib, yana qaytib huzurlariga borib o'zimni faqat boshqa gap yo'q, yaxshi gaplarimni gapirsam domla bo'lmabdi bu. Siz menga bu kitob haqida mulohaza bildirib keling desam, maqtab kelsiz, boshqatdan o'qib chiqing dedilar. Tabiiyki, kompyuterda yozilganda ba'zi bir texnik xatolar bo'ladi, harflar qolib ketishi, ba'zi jumla boshi, satr boshlar u yoq bu yoqqa yurib ketishiga o'xshagan holatlar bo'ladi. Shulardan bir ikkitasini keyin gapirdim, ha, mana bu yaxshi mulohaza bo'ldi. Maqtab keling demadim men sizga, o'qib keling dedim deb o'shanda menga tanbeh beruvdilar. Ana o'sha kitob Xudo xolasa mana bugun ustozimiz vafotlaridan shuncha muddat o'tib muborak Mavlid oyi, Rabiul Avval oyida mu'min musulmonlarning qo'llariga inshaalloh yetib borish arafasida turibdi. Alloh taolodan so'raymiz, bu Islom tarixi haqidagi yozgan kitoblarini to qiyomatgacha mu'min musulmonlarning, Islom ummatining faqat yaxshiligiga, xayriga, ma'rifatiga, diniy saviyasini oshishiga xizmat qiladigan kitoblardan qilib davomli qilsin. Ustozimizga bu kitobdan bo'ladigan fayzlarni, barakotlarni, yaxshiliklarni, savoblarni nomi amallariga qiyomatgacha Alloh taolo davomli qilsin.